bismillahi rohmanir rohim sahobalar hayoti mavzusidan darsimiz davom etyapti bugun yigirma beshinchi yanvar ikki ming yigirma uchinchi yil o'tgan darsda rasululloh sollallohu alayhi vasallam amakalar abu tolibga vafoti paytida taklif qilgan so'zlari haqidagi mavzuga yetgan ekanmiz ibn ishoqda rivoyat qilinadi ibn abbos roziyallohu anhudan shuningdek bidoyon nihoya kitobida kaihu keltirganlar kofirlar abu tolibni oldiga borib u bilan gaplashishdi qurayshni kattalari utbat ibn Rabi'a, shaybat ibn Rabi'a, abu jahl ibn Hisham, umayat ibn Khalaf, abu sufyon ibn harb va boshqa qurayshni sharaflilari bordilar Aytishki, ey abu Talib, sen bizdan o'zing bilgan martabadasan ya'ni hurmatli bir martabadagi odamsan bizni ichimizda o'zing bilasan deyishmoqchi senga o'zing ko'rib turgan narsa hozir bo'ldi ya'ni o'layotgan bo'lgan abu tolib va biz senga qo'rqyapmiz vafot etib qolishingdan sen biz bilan bu jiyaning o'rtasidagi narsalarni bilasan ya'ni rasulullohni nazarda tushyapti u jiyaningni chaqir bizga undan haqqimizni olib ber va unga ham bizdan haqqini olib ber bizdan tiyilsin biz ham undan tiyilaylik bizni dinimizni bizga qo'yib bersin biz ham uni dinini o'ziga qo'yib beraylik shunda abu tolib rasulullohga odam jo'natdi rasululloh keldilar amakilarni oldiga aytdiki abu tolib ey jiyan mana qavmingning kattalari jamlanibdilar senga senga bir narsalar berishmoqchi ekan va sendan bir narsalar olishmoqchi ekan rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki ey amaki bir dona kalimani shuni bersinlar aytsinlar ya'ni o'sha bilan arablarga molik bo'ladilar ajamlar ularga bo'ysunadi abu jahl ho'p otang haqqi o'nta kalima ham aytamiz dedi rasululloh aytdilarki unda aytinglar la illaha illalloh va undan ollohdan boshqa ibodat qilayotgan narsalaringlardan voz kechinglar shunda hammalari qo'llari bilan qarsak olishdi ya'ni bu istehzo tarzida bir chalinadigan qarsakda so'ngra aytishdi ey muhammad shuncha olihalarni bitta iloh qilmoqchimisan sen. seni ishing juda qiziq ekan deyishdi işte. shunda rasululloh aytdilar so'ngra ya'ni aytdilarki so'ngra ular bir birlariga turdilar ya'ni bir birlariga qarab aytdilar bir birlariga turdilar bir birlarigabirbirlariga qarab aytdilar bu ollohga qasam sizlarga istayotgan narsanglardan hech vaqo bermaydi bu odam deyishdi ya'ni rasululloh haqida aytishyapti sizlarni ki, gapinglarga kirmaydi bar baribir deganda keyin shunday deb o'zlarining ota bobolarini dinlarida ular aytishdiki o'zinglarni shu ota bobolarni dinlarida davom etaveringlar deyishdi to olloh o'zi sizlar bilan uning o'rtasida hukm qilganiga qadar deb tarqab ketishdi shunda abu tolib aytdiki allohga qasam ey jiyan men sen ulardan bir katta narsa so'rading deb de ko'rmayapman ya'ni oddiy narsa so'rading deyapti amakilari shunda rasululloh sallallohu alayhi vassallam amakilariga tama qilib qoldilar ya'ni iymon keltirishiga va unga ayta boshladilar ey amaki ho'p unda siz ayting o'sha kalimani sizga o'sha bilan qiyomat kunida shafoatni halol qilaman keyin rasululloh sollallohu alayhi vasallamni harisligini ko'rgach u ey jiyan dedi ollohga qasam agar senga haqorat or so'kishlardan qo'rqmaganimda edi va sening otangni bolalariga o'zimdan keyin haqoratdan qo'rqmaganimda va quriish buni men o'limdan qo'rqqanimdan aytdim deb o'ylashi bo'lmaganda uni aytardim va u bilan seni xursand qilardim dedi keyin qissaning davomi ham bor hozir bizga tegishli joyi shu yergacha mana keyin shundan keyin abu to vafot etgan ya'ni bu hadis sanatida bir noaniq kishilar bor zaif ya'ni rivoyat lekin boshqa sahir rivoyatlar bilan quvvatlanadi shuning uchun keltirilyapti hozir bu yerda mana birinchi bir foyda quraysh taklifini qarang seni olihangni tinch qo'yaylik diningni biz ham bizni ham sen uni evaziga dinimizni tinch qo'y deyishyapti bu hozirgi ayni demokratiyami sen menga teginma men senga teginmayman deydi lekin mana shu narsaga rasululloh sallallohu alayhi vasallam rozi bo'lmaganlar islom hech qachon kufrni tinch qo'ymaydi chunki qanday qilib odamnir do'zaxga ketishligiga tinch qo'yadi chunki ular ham o'zi islomni tinch qo'ymaydi bu bekor gap ikkinchidan yuqoridagi gaplar rasululloh sallallohu alayhi vasallam haqida bu odam baribir sizlarga istagan narsanglarni bermaydi deyishdi mana shu dalilki musulmon odam kofirni noumid qilish kerak kofir sizga buni yo'limizga yurg'izsak imkoni bor degan tama qilmasligi kerak rasululloh sallallohu alayhi vasallamga mana shunday bo'lishgan hech bu odamni bir kelishib bo'lmaydi deyishgan foydasi yo'q bu bilan degan shunaqa deb o'zinglarni dininglarda davom etinglar deyishdi uchinchi foyda qarang olloh sizlar bilan uning o'rtasida hukm qilguniga qadar o'zinglarni dininglarda davom etinglar deyishyapti ular ollohni bilgan demak olloh ajrim qilishini odamlar o'ylaydiku rasululloh sollallohu alayhi vasallam kelgan qavm go'yoki bir ateistlarda umuman kofir desa shuni tushunadi xudoni tan olmaydigan unaqa bo'lmagan olloh bor olloh o'zi ajrim qiladi degan narsalar lekin bu ularni mo'min qilmagan ekan keyin odam haqqa nisbatan insofliligi uni mo'min qilib qo'ymaydi ekan mana abu tolib haqqa nisbatan insof qilyapti qarang aytyaptiki sen bir katta narsa so'ramading rostdan ejiyan bir og'iz gapni so'rayapsan bular o'zi haddidan oshyapti degan lekin modom baribir tavhid kalimasini aytib iymonga kirmadimi buni musulmon qilmaydi endi nimaga musulmon bo'lmadi abu tolib aytyaptiki senga va seni otangning bolalariga ya'ni qavm qarindoshlaringga men o'zimdan keyin ordan qo'rqaman deyapti ya'ni e, bularni bir yetimcha deb rahmi kelgandan abu tolib iymon keltirdida deyishlaridan qo'rqaman senga deyapti yoki quraysh bu o'limdan qo'rqqandan iymon keltirdi deyishdan qo'rqaman mana bu kibr degani ko'pchilik hayron qoladiku shu abu tolib shuncha bir rahmli odam bo'lgan payg'ambarimizga ayniqsa e, bir haqqa mana insoflik nima uni iymondan man qilgan deydi bu kibr ochiqchasigi mana hozir yana boshqa bitta rivoyatda keladi ali roziyallohu anhu bilan rasululloh sallallohu alayhi vasallam namoz o'qiayotganini ko'rib turganda abu tolib e, nima qilyapsizlar degan namoz o'qiyapmiz deyishsa siz ham o'qing deyishsa men orqamni to'nqaytirib orqamni boshimdan baland qilib o'tiramanmi degan ochiq kibrda mana bu narsalar hammasi demak odam haqqi insofli bo'lishi bunday bir odamga nisbatan rahmlilik bo'lishi uni ichida agar kibr bo'lsa uni haqdan bebahra qiladi keyin mana imom buxoriyda keladi shuni sahih rivoyati ko'rinishi ibn musayyab otasidan rivoyat qiladi abu tolibga o'lim hozir bo'lganda nabiy sallallohu alayhi vasallam oldiga uni ki, oldiga ki kirdilar uni oldida abu jahl o'tiribdi rasululloh aytdilar ey amaki la ilaha illalloh deng bitta kalima sizga o'sha bilan olloh huzurida hujjat qilaman abu jahl va abu umayyalar aytdiki ey abu tolib sen abdul muttolibning millatidan yuz o'girasanmi deb ikkalasi gapiraverishdi unga hatto uning oxirgi aytgan gapi o'zini shu abdul muttolibning millatida deb o'ldi shunda naby sallallohu alayhi vasallam baribir sizga istig'for aytaman deganlar modom sizdan qaytarilmasam keyin mana shunda oyat tushdi

payg'ambarga ham mo'minlarga ham mana mumkin emas ho bu ya'ni tavba surasini bir yuz o'n uchinchi oyati va yana keyin qasos surasining ellik oltinchi oyati tushdi siz yaxshi ko'rgan kishingizni hidoyat dedi jumladan abu tolibni ham va imom muslimda ham kelgan yana boshqa bir yo'llardan o'shanda keladiki rivoyatda rasululloh sallallohu alayhi vasallam unga shu gapni taklif qilaverdilar la ilaha ilallohni ular u yoqdan o'zlarini gaplarini taklif qilaverishdi kofirlar hatto oxirgi aytgan gapi o'zini shu millati abdul mutolibda deb o'ldi va la illaha illalloh deyishga unamadi shunda nabiy sollallohu alayhi vasallam aytdilar baribir sizga istig'for aytaman modom qaytarilmasam dedilar <laughs> shundan keyin alloh olloh yuqoridagi <laughs> ikkita oyatni nozil qildi endi mana bu qissadan bitta foyda yana buni avvalroq ham aytganmiz abdul muttolib kofir <laughs> bo'lib o'lib ketgan ekan rasulullohni bobolari a shuning uchun abu tolib ham o'zini o'shani dinida deb o'ylayapti agar abdulmuttolib mo'min bo'lib o'lgan bo'lganda abu tolib ham mo'min bo'lishi kerak edi va jahannamda eng sayozi joyda o'tirmasligi kerak edi ochiq dalil bu imom buxoriy muslimda kelayotgan hadis abdulmuttolib ham abu tolib ham kofir bo'lib ketgan inson mana shunday odamlar bilan imtihon qilinadi uning unday deysan buning bunday deysan degandek mana bu yerda ham hozir unisi unday dey abu tolibga rasululloh sallallohu vasallam bunday deyaptilar dunyo ana shu uchun yaratilgan o'zi qana siz kimga ergashasiz shuningdek imom ahmad muslim nasoiy termiziylar abu urr roziyallohu anhudan rivoyat qilganlar abu tolibga vafot hozir bo'lganda rasululloh salllohu alayhi vasallam oldiga keldilar ey amaki la illaha illalloh deng sizga o'sha bilan hujjat qilaman qiyomatda dedilar u aytdiki agar quraysh meni ayblashi unga o'limni qiyinchiliklari majbur qildida u gapni aytishga deyishib bo'lmaganda u gap bilan seni ko'zingni qo'natardim dedi asli shu uchun ham olloh istamaganda buni iymon keltirishini chunki u nima iymon jiyanni ko'zini qo'natish uchun qilinadimi u hozir qarang nima deyapti men jannatga kirish uchun ollohni rozi qilish uchun aytardim demayapti ko'zingni quvnatardim bu bir millatchilik yoki bir qarindoshchilik e, uchun iymon keltirishlik bo'lib qoladi va uni seni ko'zingni quvnatish uchun aytaman dedi lekin aytolmagan baribir o'sha ko'zlarini quvnatish uchun ham shundan keyinhyuqoridagi oyat tushdisiz hidoyat yaxshi ko'rganingizda hidoyat qila olmaysiz lekin olloh xohlaganini hidoyat qiladi u o'zi yaxshi biladi hioatladiganlarni ya'ni mana bu aytdik abu tolibda kibr jiyan uchun iymon keltirish o'zimizniki deb bunaqa narsalar iymonga yaroqsizlikdan darak shuni olloh bilgan shuning uchun hidoyatlamagan kadafil bidaya al bidyano kitobida ham shunaqa rivoyat kelgan keyingi mavzu sallallohu alayhi vasallam ala va inkarattr ala. rasululloh sollallohu alayhi vasallam ollohga davat tark qilinishini inkor qilganlar ya'ni kofirlar bo'ldi qil bas qil degan rasululoh sallallohu alayhi vasallam rozi rozib'lboganlar buni inkor qilganlar toboroniy va buxoriy tarix kabi kitobida keltiradi aqil ibn abu tolib roziyallohu anhu, anhu akasi ya'ni keyinchalik iymonga kirganlar u kishi ham quriish abu tolibni oldiga kelgan keyin o'sha yuqoridagidek qissani zikr qilingan ya'ni o'tgan darslarda o'tdikku bu jiyaningga nima kerak o'zi deb takliflar berishgan o'sha qissada keladi yani, xullas ana shunda abu tolib rasululloh sallallohu alayhi vasallamga aytgan ey jiyan ollohga qasam men seni doim itoatgo'yligingni bilganman ya'ni itoat qilinadigan o'zing ham itoatgo'y odam bo'lgansan hech qaysarlik qiladigan odam bo'lmagansan deyaptida o'jarlik qilmasding va qavming endi kelib aytyaptiki sen ularni kavbalariga borib majlislariga borib ularga ozor beradigan narsalarni eshittiryapsan ekan endi shulardan tiyilsang yaxshi edi dedi shunda rasululloh sunda alayhi vasallam ko'zlarini samoga ko'tardilarda ollohga qasam sizlar quyoshdan bir shulani olib uni o'chirishga qanday qodir bo'lmasanglar men jo'natilingan narsamni tark qilishga ham xuddi shunday qodir emasman dedilar ya'ni kim quyoshdan bir parchani olib o'chira oladi hech kimni qo'lidan kelmaydimi kim xuddi shuningdek yani <krotise> men ham jo'natilingan narsamni risolatni to'xtatishga hech meni qo'limda emas bu deganlar xohlaymizmi xohlamaymizmi quyosh chiqavergandek qarang rasululloh allallohu alayhi vasallam qanday shar'iy oyatni kavniy oyatga bog'lab tushuntiryapti biz xohlaymizmi xohlamaymizmi kavniy oyat quyosh charaqlayvergandek xohlaymizmi xohlamaymizmi ollohni dini ham charaqlayveradi hatto meni ham qo'limda emas u deganlar uni to'xtatish ya'ni va keyin bahaqida keladi yana abu tolib u kishiga aytgan ey jiyan qavming meni oldimga keldilar falonday falonday deyaptilar sen menga ham o'zingga ham rahming kelsin degan va menga toqatim yetmaydigan o'zingni ham toqating yetmaydigan ishni yuklama qavmingdan tiyil ular yomon ko'rayotgan gapni ularga aytma dedi shunda rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'yladilai amakilariga amakilariga rasululloh haqida fikr o'zgardi ya'ni endi meni avvalgidek rioyamni qilmaydi himoya qilmaydi deb o'ylaganlarda fikr o'zgarib qoldi meni haqimda deb o'ylaganlar va yordamsiz tashlaydi meni deb o'yladilar de va meni topshirib qo'yadi shekilli deb o'yladilar va men bilan turib berishdan zaiflik qiladi deb o'yladilar de rasululloh allou alayhi vallam aytdilarki ey amaka agar quyoshni o'ng qo'limga oyni chapimga qo'yilsa qo'ysalar ham qo'yilsa ham men bu ishni tark qilmayman to Ta olloh uni izhor qilmaguncha izhor qilguniga qadar yoki yoki shu yo'l talabida men halok bo'laman dedilar so'ngra yig'lamsiradilarda yig'lab yubordilr rasululloh allallohu alayhi vasallam deb keyin qisani davomini keltirilgan endi mana bu yerda maqsad mana hozir mavzumizga tegishli qismi birinchisi da'vat tark qilinmaydi bugun quyosh chiqmay qo'yaversa bo'lardi deb bo'lmagandek bugun da'vat qilinmasa bo'lardi deyilmaydi hech qachon kavniy oyatni qanday to'xtatib bo'lmasa shariy oyatlar ham to'xtatilmaydi hech qachon ikkinchidan rasululloh sollallohu alayhi vasallam asli itoatgo'y itoat qilinadigan odam deb tanilgan bo'lgan ekanlar ya'ni haqni olib kelishdan avval har qanday mo'minni o'zi siyratida qaralsa mana shu narsa bo'ladi bir tuputdik odamiding deydi odamlar qarab unga haqni olib kelib keyin ayniding deydi shu haq gapni aytgandan keyin bu o'sha solih alayhissalom shoyib alayhissalom qissalarida yani, ham kelganku ichimizda bir umid qilinadigan odamiding nima bo'ldi senga degan keyin iymon kufrga ozor bermay iymon bo'lmas ekan e'tibor bering ana yani shunday bir yumshoq yani yani, odam bo'lsalar ham abu tolib hozir shundan ajablanyapti sen nimaga endi kofirlarga o'sha qavmingga ozor beryapsan degan hech birovga zarar tegmaydigan odamni deyapti nimaga ozor beryapsan yana qavmingga ozor beryapsan ularni kabalari majlislariga borib deyapti ana shu dalilki musulmon odam hech kimga zarar tegmaydi deydiku ba'zilar musulmon odam musulmonlarga va islomga qarshi bo'lmagan odamlarga zarar tegmaydi ammo kofirlarga islomga qarshi bo'lganlarga zarar teyadi ozor tiyadi uni rasululloh sallallohu alayhi vasallamni ozorlari teygan haligi chumoliga ham ozor bermaydi deydida musulmoni ba'zilar chumoli ham aybi yo'qda uni shuning uchun ozor bermaydi keyin ba'zi odamlarda bir gap bor hozir zararing teyyapti zarar beryapsan deydi mana mana shu hadisdan ham ko'rinyaptiki inson haqni aytgandan keyin iloji yo'q o'ziga ham atrofidagi qavm qarindoshiga ham zarar tegar ekan abu tolib hozir meni va o'zingni toqating yetmaydigan narsaga bizni ro'para qilma deyapti menga ham o'zingga ham rahming kelsin deyapti agar inson o'ziga ham dadasiga amakisiga ozor tegmasligini istasa u hech qachon davat qilolmaydi unday odam da'vat qilgandan keyin iloji yo'q ozor tiyar ekan rasulullohni sunnatib hozir odamlarda bir bahona bor deymizku ya'ni ha nimaga bir e, haqda aytmaysan nimaga bir harakat qilmaysan desangiz ha meni otam bor axir qarib qolgan bolam bor axir deydi bu uzr bo'lmaydi odamga keyin nima uchun rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'ng qo'limga oyni quyoshni e, chapiga oyni qo'ysalar ham buni tark qilmayman dedilar nima uchun aynan shu quyosh oyni zikr iganlar buni sababida aytishganki chunki bu yuqoridagi qissada ham kelganidek kavniy oyatlar bilan shariy oyatlar o'rtasida bog'liqlik bor dedik quyoshni oyni nuri bor uni to'xtatib bo'lmaydi ana yani, shunga o'xshab buni ham da'vatni ham nurini to'xtatib bo'lmaydi oyatiga binoan olloh nurini og'izlar bilan o'chiraman deydilar olloh unamaydi degan to nurini tamomiy qilmaguncha keyin quyosh bilan oy deganda bu yerda yana bir, yani bir ikkita narsa bor quyosh odatda saltanatga ramz bo'ladi oy esa u ba'zan saltanatga ramz bo'lsa endi yani quyosh bilan birga zikr qilinsa oy e, yana bir diniy mansabga ham ramz bo'ladi demak quyosh siyosiy bir mansabga oy bo'lsa diniy bir mansabga ramz bo'ladi raslulloh ayilom ularga hozir o'ngimga quyoshni chapimga oyni qo'ysalar ham men buni qabul qilmayman deganliklari podshoh qilsalar ham muftiy qilib qo'ysalar ham evaziga shu bizga teginmaydigan qilib gapirasan deb men rozi bo'lmayman deganlar buni bitta ma'nosi mana shu bu hozirgi zamonda o'sha mana shuncha imkoniyatlar beryapti deb kofirni qo'yniga kirib oladigan odamlarga tegishlik bu podshoh qilib qo'ysa ham kerak bo'lsa ya'ni yoki muftiy qilb qo'ysa ham agar o'sha şey kofirlarga haqiqiy islomni aytmaslik evaziga bo'lsa u narsa qabul qilinmasligi kerak bunga bitta bir dalil masalan quyosh bir podshohga dalolat qilishligiga umar roziyallohu anhuni qissasida keladi bir voliylari tush ko'radi umar roziyallohu anhuga aytadi tushimda quyosh bilan oy urushyapti ekan deydi umar aytadilar qaysi biri bilan bo'lding sen u aytadiki Iı, men oy bilan bo'ldim deydi jangda umar roziyallohu anhu aytadilar sen o'tkinchi oyat bilan birga bo'libsan ket bor menga qaytib bir joyda sen ishchilik qilma endi de, deydilar keyin vaqtlar o'tadi ana shu odam sifin kunida moviy roziyallohu anhu tarafda turadi va o'sha kuni o'ldiriladi endi kim haqiqiy podshoh bo'lgan sifin jangida keyinhalik to'g'ri mo roziyllohu anhu odshoh lekin lekinsefini jangida unda ali roziyallohu anhu haqiqiy podshoh edilar demak u odam tushda ko'rgan quyosh ali roziyallohu anhu bo'lgan ekan quvvatli podshoh undan hozir nurni olmoqchi bo'layotgan moi anhu bo'lgan ekan shuning uchun uni tarafida turdi keyinchalik u odam oyni nuri o'tkinchi quyoshni nuri asl nur oy quyoshdan o'g'irlaydi nurni olib qo'yadi undan ana shu tush qarang mana mumor roziyalohu anhu xilofotni ali roziyallohu anhudan olib qo'yishliklariga ishora bo'lgan endi aynan buni ali yoki moviya ekanligini bilmagan bo'lsalar ham umar roziyallohu anu lekin sen o'sha bir olib qo'yuvchi talab qiluvchi o'tkinchi bir nohaq narsani talab qiluvchi tarafida bo'libsan ket bor menga qaytib ishchi bo'lma deb ishdan bo'shatib yuborganlar o'sha voliylarni bizga hozir mavzumizni tegishli qismi maqsad aeymoqchimanki quyosh shunaqangi bir sulton saltanatga dalolat qiladi shuninguhun a rasullo slloh alayhi asl suo'ng yelkamga quyoshni ya'ni o'ng qo'limga saltanatni chapiga oyni ya'ni bir diniy mansabni bersalar ham bu da'vatdan sukut qilish evaziga men qabul qilmayman deganlar keyin inson ollohga suyanishi ollohga suyanishdan keyin sabablarni bir tutishligiga shunga zid emas ekan mana abu tolib rasulullohni himoyachisi iseydi va endi u tashlab qo'yadi deb rasululloh sollallohu alayhi vasala bundan bir gumon qildilar xavotirlandilar sababida endi baribir abu tolib bu tavakkulga zid emas ekan keyin inson kofirni himoyasida yurib da'vat qilishi ayb emas ekan odamlarda hozir mana shu ishkarlar bor o'zing deydi bir kofirni oldida o'tirib olib kofir kofir deysan deydi birinchidan isbotlash kerak qanaqa kofirni oldida o'tiribdi ikkinchidan aytaylik kofirni oldida o'tiribdi ekana yani farzan sen aytgnda odam bir kofirdan himoya olib da'vat qilishi ayb bo'lsa se, seni bu aybing rasulullohga ham ayib bo'ladi kofirni himoyasida o'tirib kofirlar galaganmikanlar odamlar o'qimaydi bunaqa narsalarni o'qisa ham tushunmaydi va yana abduibn humayd mustada zikr qiladi ibn abu shaybadan jobir abdullah Abdu, Abdu roziyallohu anhudan keladi quraysh bir kuni jamlandilar aytdilarki qaranglar sizlar sehrgarlik polbinlik she'rni eng yaxshi biladiganinglar kim shu odamga borsin shu odamni rasulullohni aytishyapti endi i nimaga sehrgar kohini jo'natyapti desangiz rasululloh ham shunaqa deb o'ylaydiku ular shuning uchun o'ziga o'xshagan bittasini jo'nataylik demoqchi bo'lishyaptida sehrgar yoki bitta polbinni bu odam bizning jamoatimizni tarqatdi va ishimizni tarqatdi dinimizni aybladi shu odamga gapirishsin borib va nima javob qaytarishiga qarasin ular aytishdiki biz bu masalaga ut roidan boshqasini bilmaymiz ular aytishdiki senmisan sen unda ey abul valid o'sha utbani kunyasi bu ya'ni shu ishni işte, eplaysanmi sen deyishganda de. yoki bor deyishgan boshqa rivoyatda kelgan yani shu sen bor unda ey abul valid deyishgan muhimi abu valid o'sha utba keldi rasulullohni oldiga aytdiki ya muhammad dedi sallallohu alayhi vasallam sen yaxshimisan abdullohmi dedi ya'ni otalarini nazari yapt indamadilar rasululloh sollallohu alayhi vassallam yana aytdi sen yaxshimisan abdul muttolibmi dedi indimadilar rasululloh sallallohualayhi vasallam yana u aytdiki agar sen ana o'shalarni ya'ni dadangni bobongni o'zingdan yaxshi deb bilsang o'shalar sen bugun ayb deyotgan olihalaringga sig'inganku axir dedi agar o'zingni ulardan yaxshi deyotgan bo'lsang gapir unda gapingni eshitaylik işte dedi va ollohga qasam biz senchalik bir qo'zichoqni ko'rmadik qavmiga shumlik olib kelgan jamoatimizni tarqatding ishimizni tarqatding dinimizni ayb qilding arablarni ichida bizni shahmanda qildingku ki. ularni ichida gap tarqab ketibdi quriyishda bitta sehrgar chiqibdi quriyshda bitta folbin chiqibdi degan allohga qasam ki biz soyihatul hublaga o'xshagan narsani kutyapmiz ya'ni bir balo kelishini kutyapmiz deyishyapti odamlar ular ba'zilari ba'zilariga qilich bilan turib yo'q bo'lib ketadi deb o'ylayapti odamlar soyhatul hubla degani ya'ni qattiq bir musibatga aytiladi e, maqsad aytmoqchiki odamlar quraysh bir birini go'shtini yeb bir birini o'ldirib yuboradi qirib yuboradi boshiga balo kelibdi qurashni ichidan fitna chiqibdi deb qurayshni yo'qolib ketishini kutyapti arablar o'shanga bo'lsa sen sababchi bo'lyapsan degan keyin ey odam dedi rasulullohga agar seni bir hojating bo'lsa pulga ya'ni senga uni jamlab beraylik qurayshning eng en boyi bo'l agar seni bir xotinga hojating bo'lsa quraysh ayollaridan istaganingga uylan seni o'ntaga uylantirib qo'yaylik shunda rasululloh sollallohu alayhi vasallam farog'da bo'ldingmi dedilar ya'ni ihingdagi gaping tugadimi deganlarda u ha dedi rasululloh sallallohu alayhi vasallam shunda bismillahi rohmanir rohim dedilar keyin fussilat surasining birinchidan o'n üç, uchinchi oyatiga qadar oyatlarni o'qidilar من قرانا لقوم hamimi rhmanihimdegan oyatdan boshlabadi va augac bo'lgan oyatlar hamim rohmani rohimdan nozil bo'lgan kitob bu uning oyatlari batafsil qilingan arabiy qur'on biladigan qavm uchun oxirigik oyat o'n uchinchi oyatgacha o'qidilar uki agar bu gaplardan yuz o'girsalar ayting men sizlarni ot samotga kelgan bir chaqmoqqa çakmaq, o'xshagan chaqmoqdan ogohlantirdim shunda utba aytdi hasbuk bo'ldi qil dedi senda bundan boshqa gap yo'qmi dedi rasululloh yo'q dedilar keyin qurayshga qaytib bordida aytdiki qurayish unga aytishdi ya'ni nima gap ortingdan deyishdi yani nima gap xabar yangilik u aytdiki men biror narsani qo'ymay sizlar gapirishinglar kerak bo'lgan gaplarni hammasini gapirdim ular ayhishdiki işte senga javob qaytardimi ha dedi so'ngra aytdiki yo'q kabani bino qilib tiklagan zotga qasamki men biror narsani tushunmadim u aytgan gaplardan shu tushunganim ot samutning chaqmog'iga o'xshagan bir chaqmoqdan ogohlantirdi dedi ular aytishdiki haholangga voy bo'gur senga odam <rium> arabcha gapiryapti nima deganini tushunmaysanmi bilmaysanmi deyishdi u aytdiki yo'q ollohi allohi ollohga qasam u aytgan gaplardan biron narsasini tushunmadim shu faqat ot sautning ch chaqmoqdan ogohlantirdi bizni dedi hop yana bir oyatd hozir batafsil ko'rinishi keladi maqsad bu yerda hozir bir qancha foydalar bor shuni aytib o'taylik birinchi birinchisi rasululloh sollallohu alayhi vasallamni ular qarang sehrgar polbin deb o'ylab sehrni va polbinlikni biladigan odam izlab o'sha bilan rasulullohni to'xtatishmoqchi bu ham doim kofirlarda bo'ladigan odat ekan ular dinni haqiqatini tushunmay bechoralar o'ylaydiki qanaqangi bir da'vatchi chiqsa masalan xuddi o'shani uslubida qo'lbola bittasini yetishtirib chiqarib uni o'sha bilan to'xtatamiz deb o'ylaydi masalan ko'ring agar bir da'vatchilar qattiq gapiradigan da'vatchilar bo'lsa ular mulalardan 'shunaqangi qattiq so'kib hammani urishib gapiradiganlarini chiqarib qo'yadi o'zlaricha o'ylaydiki odamlar shunda unga emas o'zimizkiga ergashadi deb o'ylaydi ilmiy gapirsa o'zicha bitta ilmiy gapiradigani yumshoq gapirsa o'zicha bitta yumshoq gapiraydiganini chiqarib qo'yadi maqsad o'zlaricha shu uslub bilan kurashamiz deb o'ylaydi dinga kofirlar ham shuning uchun sehrgar polbin istab yuribdi yoki sher degan joyi ham bor ekan uni aytmay o'tib ketibmiz sehrni polbinlikni va she'rni eng yaxshi biladiganini topishdi işte, u kim o'sha utba endi rasululloh ular nimalar bilan ayblayapti qarang bu odam bizning jamoatimizga firqa soldi ishimizni tarqoq qildi dinimizni yani aybladi mana bu ham hamma vaqt haqqa qo'yiladigan ayblovlar hozir ham eshitasiz işte ulardan ha sen tirrancha deydi kelib qancha odamni o'rtasiga fitna solding qancha oilalarni buzib yubording er xotinlarni ajrashtirib yubording ota onalarni bolalar bilan urushtirding deydi haq kelgandan keyin iloji yo'q shunaqa bo'larkan er xotin ota bola bir biri bilan urushadi keyin ularnio'y rasulullohga ilzom qilmoqchi bo'lgan uslublarini qarang ayni hozir bunaqa odamlardan shunaqa uslublarni topasiz sen yaxshimi abdullohmi sen yaxshimi abdul mutolibmi deyishyapti rasulullohga endi hozir rasululloh ular fikrlaricha men yaxshiman deyishlari kerakda shunda keyin ana endi ularga tamom katta bitta hujjat bo'ladi mana bu otasini ham hurmat qilmaydi otamdan yaxshiman deyapti o'zing de. qayerdan dunyoga kelgansan ko'rdingmi buni beadabligini deydi de. bobosidan o'zini yaxshi deyapti de. endi yomon desalar e, yaxshi desalar ularni unda undan battar ularga hujjat bo'lib qoladi ha unda o'zingdan yaxshi deb tan olding o'sha abdulloh bilan abdullamutolibni ergashdi o'sha yaxshi odamlarga deyishadi demak rasululloh o'zlarini ulardan yomon desalar ham bir balo yaxshi desalar ham bir balo bo'ladi ana shuning uchun rasululloh shunig uchunrasululloh ahiallam indamaganla buham uslub o'rganish kerak bunaqangi ilzom savollarga javob berish shart emas masalan hozir sizga keladida sekin shu gapni kovlab benamoz kofir demoqchimisan deydi ha deysiz unda dadang benamoz deydi ha deysiz ha unda deydi sen valadinosan demoqchi bo'ladi oxirida mana shuning uchun bunaqa narsalarga javob berib o'tirilmaydi siz hisob berishingiz shart emas keyin ikkinchidan bu gap o'zi aytdik ahmoqlik ya'ni bir odam kofir bo'lsa uni valadizno deyish ota onasi kofir bo'lsa ya'ni maqsad bunaqa uslublar doim mana shu jig'iga tegish insonni nafsoniyatiga tegadigan uslublardan kelish bu o'sha ichida marazi bor kofirlar din dushmanlarini odati aslida haqiqatni olib qarasak rasululloh yaxshilarda haqiqatdan endi bu yerda qarang bir, bir savol tug'iladi yomondan yaxshi chiqadimi albatta olloh bu oyatda aytgan yuhrijul degan o'likdan tirikni chiqaradi ana shuni bir tafsiri kofirdan mo'minni chiqaradi mayyita minal haydan tirikdan bo'lsa o'likni chiqaradi degan ya'ni yaxshidan yomon chiqishi mumkin yomondan yaxshi chiqishi mumkin bu allohni ishi hech ajablaniri narsa emas ammo endi bular uni tushunmagani uchun o'shandan bir fitna chiqarib o'zini otasidan yaxshi dedi bobosidan yaxshi dedi degan gaplarni gapirmasin deb e, rasululloh salllohu alayhi vasallam indamaganlar keyin inson o'zini men yaxshiman deyishi ham bir e, kibrdek bo'lib qoladida shuning uchun rasululloh unday demaganlar keyin rasulullohni haqoratlashlarini qarang senchalik qavmiga shumlik olib kelgan qo'zichoqni ko'rmadik deyishyapti saxla saxla qo'zichoq degan echkini yoki qo'yni bolasiga aytiladi Yani rasululloh sallalloh alayhi vasallamni şey bu yerda hozir birinchidan yosh deb haqoratlashgan ularga nisbatan rasululloh yoshlarda shuning uchun qo'zichoq deyishyapti ikkinchidan bu istiloh o'zi qo'zichoq qo'zi degan gap odatda bir aqling ishlamaydi degandek haqorat gap ya'ni qo'ydek deydiku o'zimizda ham ya'ni shunga o'xshash bir haqoratlar bilan haqoratlashyapti ammo rasululloh halam bu gaplarga umuman tavo qilmaganlar buni ustida bahs qilmaganlar kim qo'zi sen hali kimni qo'zsichoq deding degan gaplarni gapirmaganlar faqat ollohni so'zini yetqazyaptilar bunga o'xshagan narsani o'sha qasos surasidami yoki nimada o'tdik shuara surasida o'tdik adashmasam shuara surasida fir'avn muso alayhissalomga qanaqa nafsoniyatlarga tegdi sen o'zi qilgan ishlaringni qilding qochib ketding biz seni tarbiya qilganmiz unday bunday degan gaplar sen majnunsan muso alayhissalom bu gaplarga parvo qilmaganlar faqat olloh buyurgan narsani yetkazganlar odam ya'ni o'zini himoya qilmaydi bunaqangi haqoratlardan faqat ollohni dinini yetqizish kerak keyin arablarni ichida bizni sharmanda qilding hammasini ichida gap yuribdi deyishyapti qurayshni ichidan bitta zehgar chiqibdi polbin chiqibdi bir birini go'shtni yeb yotibdi ekan quryaysh yaqinda qirilib ketar ekan qilich bilan bir biriga urushib degan gap yuribdi deyishyapti bu ham haqqa qo'yiladigan ayb bizni millatni sharmanda qilding o'zbekni ichidan terrorist chiqdi degan gaplar bular doim haqqa shunaqa ayblovlar qo'yiladi aslida esa bu sharaf bo'lgan ekan qarang no, rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'sha quryoishni ichdan chiqqanliklari sharmandalikmikan sharafmikan vaqt o'tib bilindi sharaf bo'lgan bu buolloh u sizga va qavmingizga zikr ya'ni sharaf dedi sharmandachilik narsa emas bu keyin dinni ehtiyoj deb o'ylash bu ham doim o'sha botil ahlini odati pul kerakmi javab beraylik eng boyimiz bo'lasan xotin kerakmi uylantiraylik o'nta xotin olib beramiz deyishyapti şey hozir ham shunaqa deb o'ylaydi lar bular pul uchun xotin ko'paytirish e, uchun o'zlarini shu shaxsiy manfaatlari uchun shunaqa qilyapti deb da'vat qilayotgan odamlarni go'yoki shu dunyoviy matohlar uchun qilyapti deb o'ylaydi keyin rasululloh sallalohu alayhi vasallam uni gapini bo'lmaganliklari mana bu ham suhbat darslarida gapirganimizdek bir odob tinglovchi kofir bo'lsa ham gapini bo'lmay eshitish kerak oxirigacha ana shunaqa paytda bir odamlar bilan munozara bahs qilsa bo'ladi ikkalasi ikki yoqdan bag'irlaverib bir biriga qarab unaqa joyda bahs bo'lmaydi keyin u tushunmaganini qarang qurayshga borib aytyapti nima dedi senga desa tushunmadim hech narsani deyapti faqat oxirgi haligi ot bilan savonni chaqmog'id chaqmoqdan ogohlantiraman degan joyini tushunib qoldi boshqa hech narsan tushunmagan Musa'm arab bo'lgan yani a yabda, bugur, gâpırdı, bu qurash ham aytyapti holingg oy bo'gur arabcha gapirdi senga bu odam nimasini tushunmaysan deyapti tushunmadim deyapti buham o'sha botil ahlini olloh qur'onda aytgandek fiadaniva qulog'ida og'irlik bo'ladi bir soat gapirsangiz og'zini ochib o'tiraveradi hech narsani tushunmaydi faqat bitta ikkita shu miyasini qitqillab yuborgan joylarini yani tushunib qoladi bu ham o'sha bu ot bilan savot chaqmog'iga o'xshagan joyini tushunib qolgandek boshqa narsani tushunmaydi bayhaqiy rivoyat qiladi va boshqalar hokimdan qo'shimcha joyi kelgan o'sha rivoyatni unda aytgan bo'lgan o'sha valid abul valid sen riyosat istasang senga bayroq boylab beraylik ya'ni sulton qilaylik seni deyishgan bayroq bo'lish deganda sen bosh bo'l tirik bo'lsang modom bosh bo'lasan o'lguningcha sultonlik beramiz deyishyapti keyin yana o'sha rivoyatda keladi rasululloh sall layhi vasallam ularga aytganlar sa surasini oyatini o'qiganlar o'shanda u'tba shunday og'zini ushlab o'zini yoki rasulullohni og'zini yopgan se rahim haq sendan so'rayman to'xta degan ya'ni qo'rqib ketgan bu ot samutni bilganda ular qanaqangi halok bo'lganini shuning uchun bo'ldi bas qil deb qo'rqib ketgan ot samuti zikri kiyigandan i turgan bo'lgan haligacha turibdi va ahliga chiqmay qo'ydi ulardan hibslanib qoldi ya'ni qo'rqib ketib uyga kirib olganda yashirinb shunda abu jahl aytganki allohga qasam ey qurash jamoati bu utba ham muhammadni diniga qaytish shekilli degan yo'q bo'lib qoldi bu deganda osha muhammad bilan uchrashib kelgandan keyin sallallohu sollalloh alayhil va uning taomi uni ajablantirib qo'ydi shekilli ya'ni yaxshi bir yedirib ichirib shekilli deb o'ylaganda bularni fikrini qarang oshqozonni bilan fikr qilgan u qanaqangi diyonat ularni diyonati unda bir qonini to'yg'izsa qaytib ketaversa ular ularn bu unga yetgan bir hojatdan shekilli ya'ni bu bir och bo'lgan shekillida bi qoninni to'yg'izsa muhammad diniga o'tib şey ketdi deb o'ylashyapti ketdik uni oldiga boraylikchi deyishdi işte, keyin keldilar u'tbani oldiga abu jahl aytganki allohga qasam ey utba biz senga kelganimizning sababi sen muhammadni diniga qaytding shekilli deyishgan uni ishi işte, seni ajablantirib qo'yib shekilli agar seni hojating bo'lsa senga bir mollarimizdan jamlab beraylik sen behojat bo'l muhammadning ovqatidan shunda u g'azabi chiqib ketdi u'tbani va allohga qasam dedi qaytib muhammadga gapirmayman demak abu jahl buni bilgan utbani bir ovqatga hojati yo'qligini lekin bu uni o'sha nafsonatiga tegib dinga kirishini oldini olish uchun ayni abu tolibni dindan to'xtatgan narsa hozir mana bu yerda ham uni dindan to'xtatyapti u utba ta'sirlandi haqiqatdan rasululloh rsululloh alayhi vasallam gaplaridan lekin endi hozir agar dinga ergashsa hamma yoqqa gap tarqatadi bular <laughs> och qolgan ekanda utba muhammad bittaoq ovqat bergandi shuning uchun ergashib ketdi unga deb sharmanda qilishadi bu kofirlarda shunaqangi bir og'riyat kibr bo'lgan bunaqangi bir tovuq ovqatni deb ergashdi degan gap ularga bir o'limdek og'ir bo'lgan ana shu joyidan ushlayapti ularni lekin ana shu paytda aytdik iymon bo'lsa odamda nima desang to'gri deydi bu kibr unday dedi bunday dirkan degan gaplarni deb dinni tark qilish kibr deyveradi odamlar har narsa iymon shunda ko'rinadi ammo bu mana shuning uchun qaytib gapirmayman deb bordi muhammadga sallallohu alayhi vasalam va aytdiki sizlar bilasizlarku axir qurayshni eng moli ko'piman men mana abu jahl bilgan buni o'zi lekin o'sha nafsiga tegyapti lekin men uni oldiga bordim deb keyin o'sha qissani aytib bergan u menga bir narsalarni javob qildi u sehr emas degan sher emas polbilnik ham emas deb keyin o'sha fusilat surasini oyatlarini o'qib bergan o'n uchinchi oyatigacha keyin men uni og'zini ushladim deyapti mana ya'ni bo'ldi qil bas qil deganda undan shu shham haqi to'xta dedim va sizlar bilasizlarku muhammad bir narsani aytsa yolg'on gapirmaydi mana nima uchun qo'rqqan ot bilan samudni qavmiga kelgan chaqmoqdaqa chaqmoq -ok. rasululloh uni gapiryaptilarmi hech bir baland parvoz gap gapirmaydilar rasululloh ular bilgan buni bo'ladigan narsani gapirganlar doim ana shuning uchun qo'rqib ketdi ular men qo'rqdim o'sha azob sizlarga tushishidan deb shuning uchun keyin uydan chiqmay o'tirib olgan bo'lgan u yuragi yorilib tushadi bu ot bilan akelan chaqmoq deb ham kelgan kelganbu yana abu a jobir roziyallohu anhudan rivoyat qiladi shu yuqoridagi abdunua o'xshagan rivoyat bu ham va abu noim daloil kitobida shunga o'xshagan rivoyat keltirgan ayaiy ham bu haysaiy rivoyatda bu ajlailkin deydigan odam bor ibn main ishonchli deydi boshqalar nasoiy zaif deydi qolgan kishilar ishonchli odamlar ya'ni hadis ixtilof bor lekin ma'nolari bir biri bilan rivoyatlar to'ldirib quvvatlanadi yana abu nibua kitobida keltiradi ibn umardan roziyallohu anhu quraysh rasululloh sallohu alayhi vasallamga jamlanishdi rasululloh rasulullohsallallohu alayhi vasallam majida o'tirgandilar shunda utbai robiya ularga aytdi qo'yinglar <laughs> meni men shu odamni oldiga boray <laughs> u bilan gaplashay shoyad men ularga sizlardan ko'ra unga sizlardan ko'ra yumshoq bo'lsam ya'ni sizlar <laughs> ham uni juda nafsonatiga tegyapsizlar deganda men borib sekin maqsadimni bilib kelaman demoqchi utba turdi rasulullohni oldiga o'tirdi aytdiki ey jiyan men seni ko'ryapman sen bizni ichimizda eng o'rta xonadondan eng afzal makonatli kishisan ya'ni yaxshi oiladan chiqqan bir tupuzuk odamsan demoqchi sen qavmingga oldin biror kishi kiritmagan narsalarni kirityapsan ha? bu ham o'sha haqni bitta alomati odamlar hech kim gapirmagan gapni gapiryapsan deydi unga qarab agar sen bu gaplaring bilan mol istayotgan bo'lsang senga qavmingni zimmasida haqqing bor senga jamlab beriladi u pul eng molimiz ko'pi bo'lasan agar sharaf istayotgan bo'lsang seni sharaflik qilib qo'yamiz qavmingdan biror kishi sendan sharaflik bo'lmaydi va sensiz bir ishni uzil kesil qilmaymiz ya'ni sensiz bir qaror bermaymiz seni fikringsiz agar bir senga yetgan mo'lim ya'ni bir jin tiyganmi yoki kasallikmi bo'lsa demoqchi sen uni kurashishga qodir bo'lmayotgan bo'lsang bu senga barcha xazinalarimizni sarflaymiz tabobat talab qilamiz seni tuzatamiz agar bir mulk istayotgan bo'lsang seni molik qilamiz shunda rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlar bo'ldingmi ey abu valid dedilar u ha dedi rasululloh shunda unga o'sha hamim surasini o'qidilar hatto marrabi sajda o'sha sajda oyatlaridan o'tdilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam sajda qildilar hamim sajdani o'qidilar deb kelyapti endi de bu yerda yani va utba ham mulqin yadahu bo'lsa qo'lini orqasiga qo'yib o'tirardi ya'ni sajda qilmadi u rasululloh qiroatdan bo'shadilar keyin utba turdida qavmiga nima deb qaytishlikni bilmadi de, ya'ni nima deb javob qaytarishlikni ular uni kelayotganini ko'rishganda aytishdiki mana sizlarga utba qaytib kelyapti faqat u sizlardan ketgan yuzdan boshqa yuz bilan qaytyapti ya'ni avzoyi yaxshi emas uni bu ham bir ta'sirlanish shekilli deb şey sezishyapti ba ularni oldiga o'tirdi aytdiki ey quris jamoati men unga sizlar menga buyurgan narsalarni gapirdim men gapirib bo'lganimdan keyin menga u bir gaplarni gapirdi allohga qasam u qulog'im unaqasini eshitmagan hech qachon men nima deyishni bilmay qoldim unga dedi ey quraysh jamoati bugun menga itoat qilinglar va bundan keyin esa menga osiy bo'laveringlar va bu odamni o'z holiga qo'yinglar dedi ya'ni shu bugun meni gapimga kiringlar keyin nima desanglar ham deyaveringlar lekin bugun meni gapimga kirib bu odamni o'z qo'liga qo'yinglar dedi undan chetlaninglar allohga qasamki u o'zini holatini hech qachon tark qilmaydi dedi va u bilan arablar o'rtasini qo'yinglar tinch qo'yinglar agar arablarga ustun kelsa uning sharafi sizlarni sharafinglar uning izzati sizlarni izzatinglar agar arablar unga ustun kelsa sizlar kifoyalangan bo'lasizlar boshqalar bilan ya'ni qutulasizlar demoqchida undan sizlarni shu qilaolmayotgan ishinglarni o'sha boshqa arablar qilgan bo'ladi o'ldirishadi o'ldirsa nima qilsa qiladi ular <laughs> aytishdiki ha sen ham dinidan qaytibsan dey abu valid deyishdi mana shunday ibn shoq ham rivoyat qilgan buni shunday bidoyni hayat kitobida ham keltirilgan bayaqiy ib mardon qisqa qilib keltirgan aytganlar <laughs> hadisni jiddan lekin at to'g'ri bu yerda yana qo'shimcha foydalar <laughs> keldi buni qarang birinchidan jin tiygan deb ayblash rasululloh salllohu alayhi vasallam endi shunaqa deyisypi hozir jin tegan bo'lsa seni bir davolaylik deyapti butun mollarimizni sarflab tabib topamiz senga deyishyapti keyin yuqorida aytganimizdek rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan umidini uzyapti bu medyad, bu odam o'zini yo'lini tarif qilmaydi deyapti aytdik mana mo'min odam shunday bo'lishi kerak kofir odam sizdan umidini uzishi kerak buni o'zimizni yo'ligimizga yug'izamiz degan tamasi bo'lmasligi kerak keyin u aytyaptiki mana bu bilan arablarni o'rtasini qo'yinglar agar arablarga ustun kelsa sizlarga uni sharafi sizlarga sharaf uni izzati sizlarga izzat hozir ham xuddi shunday masalan odamlar hozir bu hukumatlar ya'ni qachon bo'lsa dindorlar orqasidan quvib yuradi dindorlar ularni yurtida emas tashqariga chiqib da'vatini qilyapti ilmini o'qiyapti jihodini qilyapti o'shanda ularga ham xuddi shu gapni aytdik keldi senga kimni zarar tegyapti qo'y o'z holiga odamlarni musulmonlarni agar ular istayotgan narsalar amalga oshsa uni sharafi seni sharafingku yani tarixda sharaflanganingdek ota bobolaringdan jaloliddin margubiyda boshqalardan sharaflanadi mujohid bo'lgan u odam aytdik buxoriydan sharaflanadi boshqa ulamolardan uni sharafi mana shunday sening sharafing bo'ladi tinch qo'y senga zarar teggan uni izzati üzleti, seni izzating bo'ladi agar boshqalar uni e, arablar deyapti qarang ustun kelsa unga yo'q qilishadimi a unda qutulasizlar boshqalar bilan bo'ldi o'zini boshiga yetadi o'zi unda sizlar nima yo'qotasizlar hozir ham xuddi shu gap agar haqiqatdan noto'g'ri yo'lda bo'lsa olloh bir balosini bersa boshiga boshqalar uni ushlasa qamasa o'ldirsa mana borib aytadiku ittao bo'lib o'lib ketyapsan deydi otangga dao bo'lib o'lib ketyapsan deydi o'lib ketadi sizlarga nima zarari bor uni orqasidan sarson sargardon bo'lib sudrab olib kelib yurtga uni olib borib qamab o'n yil boqib o'tirib hammaga yomon ko'rinib nima kerak qo'y tashqarida qamalsa qamalib yo'q bo'lib ketsin o'lsa xor bo'lib o'lib ketsin mana yani shu gap hozirgi din dushmanlariga ham aytilayotgan o'zi bularga eng yaxshi aytadigan bitta gap ular bizga o'xshab oxiratdan umidi yo'q jannatga kiramiz jannatda bir allohni rozi qilib yashaymiz degan narsani nice, umid qilishmaydi hayot faqat shu dunyo deb biladi shuning uchun ularga aytgisi keladida shu dunyoying qisqagina muddat musulmonlar bilan ovora bo'lguncha yashab qolmaysan mazza qilib ertaga oxiratdan baribir umiding yo'q nima qilasan shuncha asabingni buzib musulmon bilan ovora bo'lib lazzatlaringdan chalg'ib misol uchun aytamiz agar inson kofir bo'lsa aqlli bo'lsa imkon qadar maza qilib yashab qolish kerak chunki uni oxiratda jahannam kutyapti ha mayli u iymon keltirmasdi jahannami kutayotganligiga u nima bo'lganda ham yo'q bo'lib ketish kutyapti uni nazdida yo'q bo'lib ketaman deb o'ylaydi modom biz aytamiz sen jahannamga ketasan kofir bo'lsang u aytadiki yo'q bo'lib ketaman deydi al muhim lazzatlaring tugaydi o'lsang to'g'rimi a shuning uchun mazza qilib yashab qolmaysanmi musulmon bilan ovora bo'lib nima qilasan qo'y musulmonni agar istayotgan narsasiga erishsa senga ham izzat erishmasa o'zini boshiga o'zi yetadi nimaga qo'ymaydi musulmonni chunki shayton qo'ymaydi uni dunyo shunaqa o'zi kurashdan iborat haq bilan botil o'rtasida janjal tugamaydi ho'p keyingi bob isroruhu sollallohu alayhi vasallam l rasululloh sollallohu alayhi vasallamni jo'natilingan risolatlari bilan shunga ya'ni jihodda qattiq turganliklari va alloh azlarga davat qilishlikda qattiq turganliklari jihoddan maqsad endi bu yerda dhali haqiqiy jihod bo'lmagan u keyinchalik nozil bo'lgan haqiqiy jihod bu yerda kurash maqsad ya'ni ikkalasi ham bor haqiqatdan rasulullohni siyratlarida qattiq qat turib berishlik ham yoki haqqoniy jihot ham buxoriy rivoyat qiladi misvar ibn mahrama va marvondan ular aytadilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam xudaybiya yilida chiqdilar ya'ni umraga borganlarku hudaybiyada keyin o'sha qissani keltirgan uzun qissa unda o'sha odamlarni hidoyatlanishlikka sabab bo'lgan xulqlar zikr qilingan ya'ni uni keltiramiz deyaptikan hali o'sha xulqlar bobida keltiramiz qissani o'zini a to'liq hozir bizga tegishli joyga keltirilyapti qissani qissanimuhimi <imles> shu o'sha xudoybiyada rasululloh salllohu alayhi vasallam sahobalar bilan o'tirganlarida buday ibn varqo ul huzoiy degan odam jo'natishadi kofirlar qavmidan bir guruh kishilar bilan keladi huzoa qabilasidan endi bular e, kofir bo'lsada aytyapti mana bu yerda ham kanu aybati nushi rasululloh sallallohu alayhi vasallam rasulullohga eng tarafdor g'amxo'r odamlardi 'uzoa qabilasida kofir bo'lsa ham tihoma ahlidan tihoma deganda shu makkani vodiylari nazarda tutiladi shu kofirlarni ya'ni ichidan makkadagi eng rasulullohga xayrixoh kofirlaredi ular u aytdiki men ortimda kab ibn luay omir ibn luaylarni qoldirib keldim ular xudaybiyaning suvlari oldiga tushdilar ya'ni kofirlar o'sha yerda to'planyapti deyishganda rasulullohni ogohlantiryapti xullas bular aytdikku rasulullohga o'ta xayrixoh bo'lishgan shuning uchun kofirlar kafirler, kofir bo'lsada rasulullohni kelib o'shalardan ogohlantiryapti ular bilan uzul matofil -ma -ma ya'ni hammasi degani kofirlarni o'zil matofil hammasi to'plandi aslida bu yaqinda tuqqan tuya degani matofil degani maqsad kattayu kichigi kofirlar kattayu kichigi to'plandilar ular siz bilan urushmoqchi va sizni kabaga kirishdan to'xtatmoqchi degan rasululloh o'zi umraga ketayotganedilar urushga emas ya'ni kofirlar bo'lsa yuragi yorilib urush qiladi kabani ichiga kirib deb o'ylab katta yu kichik hammasi makadan tashqarida rasululloh salllohu alayhi vasalam bilan urushmoqchi bo'lib chiqishdi shunda rasululloh sallallohu alayhi vassallam aytganlarki biz birov bilan urushishga kelmadik biz umra qilgani keldik agar va e, qurayishni bu urush o'zi holdan toydirgan bo'lsa ularga zarar bergan bo'lsa deganlar ya'ni o'zi qurayshni bu urush holdan toydirib zarar berdiku ularga bu urushlardan maqsad badr o'tdi uhud o'tdi ahzob o'tdi işte hech narsa qilolmay ketdi kofirlar qancha janglar mayda chuyda sariyalar qurayshni o'zi urush holdan toydirdiku ularga zarar berdi yana nima qiladi urushib deganlar men urushga kelmagan bo'lsam agar ular xohlasa ularga bir muddat beray men bilan odamlar o'rtasini tinch qo'yishsin ya'ni sulh taklif qilyaptilar agar men zohir bo'lsam o'shani muddatida ya'ni, yani boshqa arablarga xohlasalar odamlar kirgan dinga kiradilar shunda ular ham va aks holda ya'ni dinga kirmagan taqdirlarida ham o'sha sulh muddati asnosida ular kuchayib oladilar adatlarni yangilab tublanib agar bunga unamasalar ya'ni hozir sulh qilishlikka nafsim qo'lida bo'lgan zotga qasamki men bu ishda işte urush qilaman bu ishimda urush qilaman ya'ni dinimda hatto bo'ynim uzilguncha dedilar va ollohni amri joriy bo'lgunga qadar ya'ni olloh taqdir qilgan narsa joriy bo'ladi yoki men vafot etgunimga qadar qatl bo'lguniga qadar urushaman dedilar maqsad mana bu yerda rasululloh sallallohu alayhi vassallamni isrorlari hozir da'vat va jihodga musulmon odam mana shunday keskin bo'lishi kerak bitta oldinga ikkita orqaga qadam tashlvdigan emas mana shunday yoki mana bunday bo'ldi uchinchi gap yo'q ana shunda odamlar ham dushmanlar ham atrofdagilar ham bir şey sergak tortadi rasululloh occhiq mana ikkita shartni qo'yyaptilar urushga kelganimiz yo'q umraga keldik sulh qilaylik deyaptilar quraysh urushadigan ahvoli yo'q o'zi urush holdan toydirgan va tinch qo'yishsin meni arablar bilan urushaman men deganlar ularga ustun kelsam keyin kirishadi men kirgan dinga va musulmonlar kirgan dinga aks holda nima yo'qotadi quraysh hech narsa yo'qotmaydi kuchayib oladi ular ham sulh muddatida ana shunday deb yani ularni sulhga taklif qildilar endi mana shundan chiqyaptiki sulh ikki tomonni ham kuchaytiradi musulmonlarda ham kofirlarda ham lekin mo'min odamda tavakkul bor tarajundegandek olloh sizlar ulardan ko'ra shu ollohdan idular miz qilmayyotgan narsalarni umid qilasizlar degan shuning uchun ham garchi bilsada sulhda kofir kuchayib olishligini sulh qilish joiz agar bizda ham urushishga hozir holat hojat yo'q bo'lsa va biz ham kuchayishimiz kerak bo'lsa manunaqa paytda sulh qilinaveradi keyin kofirlar har xil bo'lar ekan masalan huzoa kofirlarni aytyapti hozir ular rasulullohga aybatu nus edi deyapti bu degani xayrixoh edi xayrixoh kofirdan foydalanish joiz ekan rasululloh o'sha huzoa qabilasidan foydalanganlar ular bilan sulh tuzganlar qurayishga qarshi ular rasululloh sallallohu alayhi vasallamga qurasht haqida ma'lumotlar to'plab turgan ogohlantirishyapti mana kattayu kichiga hammasi to'planib turibdi makkani oldida ular deb buni hech qanday ayb joyi yo'q bir xayrhoq kofir bilan birlashib boshqasiga qarshi bo'lishlikda keyin yana toboroniyda rivoyat qilinadi misvar va marvonlardan rasululloh sallallohu alayhi vasallam shunday aytganlar ya vay harb ah holiga voy bo'lsin bechora bu quraysh deganlar vay degani bechora degani ya'ni bechora quraish urush ularni yeb bitirgan bo'lsa ularga nima zarari bor ekan agar men bilan arablar o'rtasini tinch qo'yishsa agar arablar menga musibat yetkazishsa ular istagan narsasi bo'ladi qutuladilar ya'ni agar olloh meni ustun qilsa ularga islomga kiradilar ko'pchilik bo'lib agar buni qabul qilmasalar tinchlik sulhini ya'ni urushadilar urushsalar keyin ularda quvvat bo'lib urushadilar kuchayib olgan bo'ladilar qureysh nima deb o'ylayapti ollohga qasam men ularga jihod qilaveraman olloh meni jo'natgan narsa ustida toki olloh meni zohir qilmaguncha qilguniga qadar yoki mana bu bo'yin uzilgunicha dedilar ummol kitobida ham shunday kelgan ishoq zuhriy yo'lidan shunday rivoyat qilgan uni hadisida keladi quraysh o'zi nima deb o'ylayapti deganlar ollohga qasam men bu ish ustida olloh men jo'natgan din ustida urushaveraman to olloh uni izhor qilguniga qadar yoki mana bu bo'yin uzunga qadar deganlar bidoya nihoya kitobida ham shunday kelgan maqsad mana bu yerda rasululloh sollallohu alayhi vassallamni mana isrorlari keskin javoblari yo sulh yo urush shuncha narsa yo'q tarix darslarida o'tdik har qanday saltanatlarni muvaffaqiyat siri ham mana shunda masalan usmoniylardan sulton muhammad fotih qustoniya fath qilishda aynan ana shu shart qo'ygan imperatorga shaharni fath qilish yoki bo'shatib chiqib ketish yo kuch bilan yo tinchlik bilan yani ikkalasi ikkita yo'l bilan bir biri bilan taslim bo'l uchinchi yo'l yoq degan jizya beramiz jizaga ham ko'ma yo tinchlik bilan topshir shaharni yoki ana shu kuch bilan kiramiz degan ana shu bilan qat'iy bir keskin javob bilan keyin fath e, bo'lgan keyin bu yerda yuqoridai yana narsa kelyapti ta'kidlanyapti o'sha yana e, mana shu uslubda da'vat qilish kerak ekan demak bizni de tinch qo'y agar odamlar bizni ushlasa o'zimizni o'zimiz boshimizga ketgan bo'lamiz sen qutulasan bizdan sen odamlardan ayblarga ham qolmaysan ta'nim malomatlarga ham qolmaysan qamadi o'ldirdi degan odamlar o'ldirib yuboradi odamlar yuboradi agar istagan narsalarimizga erishsak keyin biz kirgan yo'lga kirasan bu senga ham sharaf hech narsa yo'qotmaydi va urishsa o'shanda kuch yig'ib keyin urushadi nima yo'qotadi bu xullas o'sha kofirni e, saviyasiga ko'ra gapirish uni bu uslubiga rozilik degani emas bu ya'ni keyingi bob amruu sollallohu alayhi vasallam aliyan roziyallohu rasululloh sallallohu alayhi vassallam ali roziyallohu anhuga haybarda g'azot paytida islomga da'vat qilishni buyurganliklari ya'ni jangdan avval da'vat qilish kerak odam islomda jihoddan maqsad odamlarni o'ldirib yuborish emas da'vat qilish buxoriy rivoyat qiladi sahi saad roziyallohu anhudan rasululloh sollallohu alayhi vasalam haybar kunda <laughs> aytdilar bu bayroqni ertaga bir kishiga beraman olloh uni qo'lida fath beradi olloh rasulini yaxshi ko'radi u kishi va olloh rasuli ham uni yaxshi ko'radi odamlar kechasi bilan o'ylab chiqishdi hamma o'sha bayroqni olishlik haqida kim olarkan deb qiziqqanda hamma chunki u odamni olloh rasuli yaxshi ko'radi deyilyapti u odam ham olloh rasulini yani yaxshi ko'radi ana shu fazilatga erishish uchun hamma o'ylab chiqdi kechasi bilan odamlar erta tongda nabiy sallallohu alayhi vasallam oldiga kelishdi hamma uni o'ziga berilishini umid qilardi buni yomon joyi yo'q fazilat bu shunda ali ibn abu tolib qani dedilar rasululloh odamlar aytishdiki u ya rasululloh ko'zi og'rib yotibdi rasululloh unga odam jo'natdilar u kishi keldilar rasululloh sallallohu alayhi vasallam u kishini ko'zlariga tupurdilar va unga duo qildilar u tuzalib ketdi hech narsa og'riq bo'lmagandek tupurganliklari o'sha tupuklarini barakotidan bir shifo bo'lsin deganlarni va unga bayroqn berdilar ali shunda aytdilar yo rasululloh men ularga bizning mislimizdek bo'lgunlaricha urushaymi bizdek musulmon bo'lgunlaricha ya'ni shunda rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar aytdsen sekinroq sen, chiq dedilar ya'ni shoshqoqlik qilma deganlarda shu yerda qarang hozir yana to'xtalamiz bunga tugataylik hadisni ularni borib maydoniga tush so'ngra ularni islomga chaqir ularga vojib bo'lgan ollohni haqqini eslat ollohga qasamki sen sabab olloh bir kishini hidoyat qilishi senga qizil tuyalardan yaxshidir imom musulmon ham shunday rivoyat qilgan yani? hadisda foydalari ko'p birinchidan mana yugurganniki emas buyurganniki degan bir qoida mana shunga bir misol hamma yugurib erta tongdan o'sha fazilatni egallashga kelib olgan bayroqni olishga lekin ali roziyallohu anhu e, uylarida yotibdilar ko'zlari og'rib u kishiga buyurgan ekan shu narsa nasib qilgan ekan o'z oyog'i bilan keldi qancha odam harakat qilyapti bo bu narsaga endi ollohni shu fazli istaganiga beradi buni keyin bu narsa o'sha aytdik qiyomatdan avval ham ana shu ali rozialoh anhuni zurriyotidan mahdiyda sodir bo'ladi uyni ichida berkinib o'tirgan joyda unga xilofat keladi deganlar rasululloh qancha odam bo'lmasa harakat qiladi podshohlikka lekin shu uyni ichida berkinib o'tirgan odamga kelai keyinrasululloh sallallohu alayhi vasallamni tuyuklari shifoligni mana shunaqa narsalardan ba'zi bugungi o'sha ichida marazi bor atist din dushmanlari shunaqalar istezolar oladi ko'pincha ular Uyun shu tupurib davolaydi unday bunday degan gaplarni qizig'i qarasangiz rasulullohni tupugidan iste'zo qilgan bular ilonni tupugini shifo deb undan dorixonalarda dori olib yotadi ilonni zaharidan ilonni zahari shifo bo'lar bo'larkanda bugun butun tavobat ittifoq qilgan bu narsaga ilonni tupugi shifo ekan uki odamni chaqsa o'ldiradi u endi yani rasululloh rasulullhsall alayhi vasallam tupuklari shifo bo'lmaydimi hozir ishlab chiqarilayotgan dori darmonlarni qarang cho'chqa qolmayapti kuchuk qolmayapti mushuk qolmayapti hamma narsadan har balo olib yotishibdi agar shuning uchun ham ajablansangiz ularni gapi ajablanishga haqli hech rasulullohni tupiklari shifoliga ajablaniladigan narsa emas eng pokiza zot bo'lsalar rasululloh va keyin hech og'rig'i yo'qdek bo'lib tuzalib ketdi unga rasululloh baarogni berdilar aytdilarki ali shunda men ularga o'zimizdek bo'lgunicha bulgin, urishaymi endi qarang bu hozir katta talabda bu o'zimizdek bo'lginlaricha deganliklari ali roziyallohu anhuni bu endi mukammal mo'min bo'lishi degani ularni sahobalar chunki mukammal mo'min edi rasululloh shunda shoshma dedilar qarang degani sen shoshmay yo'lga chiq ya'ni odamlarni bittadayoq sahobakiromdek qilib yorib bo'lmaydi mana avval chala chulpa musulmon bo'ladi keyin musulmon bo'ladi keyin mo'min bo'ladi keyin muhsin bo'ladi yani ana shunday sekinlik bilan islom ana shunday sekinlik bilan bo'ladi odamlar bugun hozir qiziq ellik oltmish yilda o'zi erishgan hali erishgan bo'lsa o'zi yani. faraz aytyapmiz erishgan darajasini iymonmi u ilmmi u kechagina dinga kirgan odamdan talab qiladi o'zi bir yigirma o'ttiz yilda erishgan taqvosini kechagina bir dinga kirgan bugun hali hidoyat topgan odamlardan talab qiladi olloh o'zi oyatda aytib qo'yibdi qo'yibdika kuntu o'zinglar ham o'shanaqa edinglar bir paytlar tabayyanu aniqlab olinglar degan ya'ni odam o'zini ham tarixiga qarasa birinchi shu dinga kirgan paytdagi ahvolini ko'rsa o'zi ham uz xohlamaydi o'sha holatdaqa bo'lishni hozir lekin tuzalib ketdimi ana shunga o'xshab endi hali kirayotgan odamga bunaqa qilinmaydi uni qo'l siltab haqoratlab masalan yangi dinga kirayotgan odamlarni qarasangiz endi namoz boshlaganlar qo'shiq eshitib yuradi erkak ayol aralashib yuradi ayol bo'lsa hijobi bir ahvol bo'ladi erkak bo'lsa taqvo qilmaydi lekin vaqti o'tib sekinlik bilan tuzalib ketadi o'zi mana nima uchun payg'ambarlik qirq yoshda kelgan odam bir yog'lik bo'lgan bo'ladi o'shanda ana shuning uchun ham bir odam qirqqa ellikka boring yana sh kamroq yoki ko'proq shunaqa bir yoshga bormaguncha unga hech narsa deb baho berib bo'lmaydi kimligi odamni o'sha bir yoshga borib qolbiga tushgandan keyin bilinadi shuning uchun rasululloh vasallam aytyaptilar alarislik deyaptilar shoshilma o'zimizdek deb unaqa qilma e, yuzda odam qoladimi sahobalardek bo'lmaguncha urushaversa alarislik ularni maydoniga tush borib ularni sen islomga chaqir qarang mana o'zimizdek bo'lishga emas islomga bu nima degani shu taslim bo'ladi bo'ldi qolgani sekinlik bilan bo'ladi keyin va ularga xabar qil vojib bo'lgan ollohni haqqini ya'ni eng birlamchi haqlar namoz qodir ha, bo'lsa zakot ro'za haj mana shu ollohga qisam sen sabab alloh bitta odamni hioyat qilish senga qizil tuyaladan yaxshi deyaptilar ya'ni o'ldirib yuborilngandan ko'ra hidoyatlansin odamlar o'zimizdek bo'lmadi deb qilichdan o'tqazib yuborilaermaydi hidoyatlansin ana yani shu senga qizil tuyadan yaxshi bugun bua ichimizdagi o'sha takfirchi g'ulu ahli ana shularga tegishli gap o'zimizdek bo'lmagunimizcha qo'ymaymiz deb o'ylaydida ular yani. odamlar o'zi ham bir balo emas asli qarasangiz bir avat emas ya'ni lekin bu odatda o'sha kibrdan dinni tushunmaslikdan bo'ladi hop shu şey da to'xtaymiz keyingi mavzuda rasululloh sallallohu alayhi vasallam hakam kaysonni davatni qilishlari va sabr bilan uni da'vat qilganliklari keyin u islomga kirishi haqida ekan roziyallohu anhuni ishaloh shundan davom ettiramiz ollohu alam